Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, oilada hammamiz Qur'oni Karimni o'qiganmiz. Savodi yo'qlarimiz o'zbekcha ma'nolar tarjimasidan ham o'qiymiz. Shunday bo'lsa ham, katta-yu kichik hammamiz tilimizning suyagi yo'q, gapirib yuboraveramiz. Ayniqsa kattalarimiz, ota-onalarimiz biz haqimizda, ya'ni yoshlar haqida, o'g'illarimning xatti-harakatlari, gap-so'zlari, qilgan ishlari va hattoki jismoniy nuqsonlarini ham muhokama qilishadi. Bu narsa menga yoqmaydi. Kezi kelganda oyjonimga bunday gapirmang, siz barchamizga boshsiz, o'rgatsangiz qilishadi deb aytkim keladi. Kattalarimiz yoshlarni tarbiyalash o'rniga ulardan ayb topib o'tirishlari menga yoqmaydi. Bunday holatlarda men biror narsa deb qo'yishim kerakmi yoki ularning ko'ngillariga qarab hech narsa demay qo'yaverganim yaxshimi? Nihoyatda ko'p so'raladigan savol, aytganingizdek biz o'zbekchiligimizda kattalarni deganidek aytgan bo'lish kerak, yoshlar tarafdan bo'lgan tanbihni ko'tarishmaydi. Xo'p, bunaqa holatda nima qilinadi? Endi o'sha kattalarni o'zini o'rni bor, yoshlar o'shanaqa noto'g'ri narsasini ko'rgan paytda imkon qadar sizdagi bir odob bilan yondashib, mayli bilmasdan qildi, bandagarchilik, xatogarchilik, xato hammadan o'tadigan gaplarni gapirish mumkin. Endi bunda umumiy holatga qaraladi. Siz o'sha paytda tanbih bersangiz, nima chiqadimi oilada? Urush janjal chiqadigan, ko'ngilsizlik holat bo'ladigan bo'lsa, siz tiyilmasdan gapirishingiz mumkin, qalbingiz bilan u narsani inkor qilib turasiz. Lekin vaziyat ko'taradigan bo'lsa, boya gapdagi chiroyli odob bilan uni kam sanamagan, past sanamagan holatda o'ziga u narsani yetkazib qo'yishingiz joiz. Hamma holati bir xil bo'lmaydi. O'sha holatni ichidagi odam o'zi sezadi. Hozir gapirsangiz vaziyat ko'taradimi, ko'tarmaydimi? Ko'taradigan bo'lsa, albatta gapirish kerak, yetkazish kerak. Ko'tarmaydigan bo'lsa, gapirmay qo'yaverasiz, lekin qalban o'sha narsani inkor qilasiz. Endi gapirmaganingiz u odamni ko'yiniga qaraganingiz uchun emas. Fitnani oldini olgan bo'lish uchun bo'lish kerak. Uni xulqam, dinga amal qilish ham rizqda Alloh taolo nasibasi. Bandalarga haqq qilib beradi. Ba'zi insonlar bunda nasib olib qoladi. Ayniqsa hozirda katta yoshlarimizdan shunaqa shikoyatlar ko'payib ketyapti. Endi ular ham bir marhalada yashab o'tishganini balki asorati bordir. Keyin bizda umumiy muhitda kattami bo'ldi, men kattamanmi? Bu yosh bola, yoshlar mendan ko'ra kichiklar menga qarshi gap gapirmaslik kerak mutlaqo degan holat bor. Buning uchun biz o'zimiz aniga istiqo bo'lib, aqlli bo'lib, tekin-tekin yo'lini topib harakatini qiladigan bo'lsak, narsalar ishonadi. Lekin bunda xolis bo'lish kerakda, hidoyat Allohdan bilgan holatda Allohdan hidoyatini so'rab,